Bugun Barselonada katta bayram. 62 ming muxlis qaytgan stadionda 5-2 hisobidagi Sevilla ustidan qozonilgan g'alaba, prezidentlik saylovi, Rafinyadan hat-trick, juda ham yorqin o'yin o'tkazgan Cancelo, Olmoning goli va do'stlar, deyarli 6 oy deganda maydonga qaytgan Gavi endi Flick jamoasiga yanada xarakter qo'sha oladigan futbolchi bittaga ko'paydi. Bilasiz, bugun Barselonada yangi prezidentga ovoz berish jarayoni, ya'ni prezidentlik saylovi bo'lib o'tyapti. Bugun futbolchilar mana bu Sevillaga qarshi bo'lib o'tgan o'yindan keyin prezidentga ovoz berishadi. Bu yerda hech qanday syurpriz kutish kerak emas. Joan Laporta katta farq bilan endi mana shu kutilyapti. Yana Barselonaning yangi prezidenti etib saylanishi kutilmoqda. Va do'stlar, Chempionlar Ligasi doirasida Newcastle ga qarshi javob o'yini oldidan darvoqe bu o'yin ham Camp Nou'da bo'lib o'tadi. Barselona Sevillaga qarshi ancha yuqori kayfiyatda o'yinni o'tkazdi. Flick bir necha futbolchilarga dam berdi, rotatsiya qildi. La Ligada chempionlik poygasi davom etadi. 4 ochkolik farq saqlanib qolmoqda.